Salom do'stlar, bugun sizlar bilan men Dizro Uzman, xullas 10 siti bilan joined nimadir. Короче, boy va kambag'al o'ynaymiz. U boy bo'ladi, 10 siti, uni yordamchisi bo'ladi. Xullas men ularga o'g'irlikka tushaman, ular bilishmaydi. Salom. Kambag'al. Sen uyga xizmat qilishga tushasan. Yo'q, Tushmasang uraman. Men uyimda qamalib o'tirmasam bular meni. Nima? It, urma meni. Yo'q, aytdim men. O'tolmayapman bu yoqdan. Menga nima, men nimaga o'taman? Bu Kimdir hozir kirdi uyga. Nima? Nima qilyapsan? Prezident kelarkan, shuni aytmoqchi edim. Prezident? Ha. Yo'q uyda. Hamma joy parasi qilib, yo'q tashaman boshingga. Bola bola to'xta. Qanaqa joyga o'tib ketyapman? Oching eshikni. Mana. Oching. Короче, bolalar, ular bir-birini qiynab bitaryapti. Xizmat ko'ram, xizmat Mana ko'ram ketdi. bu diqqat qilib kel, bu Yaxshi. Короче, xullas bolalar, ular nimagadir meni haydayapti. Nimaga kelyapsan? Sen mana qo'ylarni o'ldir. Yaxshi. Shuni Menga o'ldirsang- qilish kerak, menga qilish kerak. Qiliching bor edi-ku. Ha, mayli. Bor, Qancha yo'q. berasan? Bitta almoz beraman. Izmirut beraman. Yaxshi. Nechta qo'y? Bitta almoz beraman. 3 ta qo'y o'ldiraman. Bitta qo'yinga bilgi. Bitta qo'yinga yarim O'rta boshliq, bu yoqqa kel, o'lyapman. Qishloq bo'lmish. Ha. Eshikni Mana och. o'lyapman. Och eshikni, boshliq. Ochdim, chiqing. Endi men o'zi chiqib kelaman. Mana bittasi, bittasi. Ana, qo'yi bittasi. Menga endi yana ikkita qilib kelsam, Bu yoqqa. men olmosli Oching bo'laman eshikni! bolalar. Boshliq. Nimaga undaqa qilyapsan? Bor yo'qqa. Men haligi shu yoqdan qo'rqaman-ku. Bu yoqqa kelsang, men senga o'rgataman. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Oching eshikni. Bu yoqqa kel. Kimdir yuribdi. Taqillagan ovoz eshityapman. Qizil qo'li ko'rdim. Nimaga o'rnida aylanib yuribsan? Mana yana bittasi, yana bittasini o'ldirib kelsam bo'ldi. To'xta, to'xta. Bu yoqqa kel. Men senga izmirut bera olmayman. Nimaga? Keyinroq beraman, ikkita qilib. Yaxshi. Mayli, yo'qol. Do'stlar, hali men haqqimni talab qilaman. Yordam! Boshliq. Uni boyam bo'shlig'am g'irt borku, menda zato ikkita bo'lsa ham Nima deysan? tovuq go'sht bor. Mana yoqqa kel. Nima? Boshingga teshik qilaman. Nima qildim? Nimaga boshlig'i so'z gapiryapman? Bo'shlig'i gapirmadim, bo'shliq zo'r deyapman. Yana bir marta eshitsam boshingga teshib qo'yaman. Yaxshi, Tushundingmi? yaxshi. Ana. Ku. Wow. Qayoqdasan? Hozir ketyapman mana. Bo'lmish sizim haligi qilgandi. Ko'ting qichyapti, ha? Boshliq mana oldimga keling. Yo'q, mayli, ketavering. Boshliq uyga kelib turing, men hozir parkurdan o'tib ko'raman. Qanisan? Uyda Do'stlar, ichida. короче, Aa! ular meni eshitmaydi. Hozir kech bo'lyapti. Kechda men o'g'irlikka tushaman. Qoching! Nimagadir yomg'ir ham yonib tashlaydi. Bolalarchim. Qanaqadir taqillagan ovoz eshityapman. Bu yoq. Mana ham ichkerdimi? Bo'lmish. Bo'lmish. Oh, Oldimga kelib mana yoqda ikkalamiz yonib ketyapmiz. Menga desalar o'lib ketdinglar. Hozir nimaga so'yib tashlayman? Kelmasan. Qol. Do'stlar, buralikchi nima gap ekan? Bir-birini itaryapti. Qani? Ochaymi eshikni? Ha, ochmasang o'z admin qilaman. I. Chiq. Nimaga eshikni och? Man nima qildim? Nimaga ochmaysan? Yo'q. Balki nima qilsam ham yomon ekanman-da. Hozir Ha, masujinga. Gadoy nimaga kirding uyimga? Aa, nimaga o'g'irlikka kirding? Bor yo'qol. Voy qilib ketyapsan xonam uyimni. Ha, bo'ldi, boshliq. Bo'ldi, mana shu yerdan chiqmayman. Jonimi? Yo'q. Qochma, o'zgina uxlayman, sen ular chiq, ishlayver. Ishla. Men uxlayman, yoki Bu o'laman. meni joyim-ku. O'lasan hozir. Qochma, uxlayman. Yaxshi. Qoch. Nimaga? Maza qilib o'zimni. Seni ko'ryapman. Nimaga kiryapsan? To'xtang, sizlarga bitta narsani aytmoqchi edim. Xullas, короче, bugun meteorit kuni ekan. Meteorit kelsa nima qilasizlar? Uylar portlab ketadi-ku. Shunga xabardor qilay deb Menga kelgandim. poxuy yo'qmi? Yur, men sen bilan bitta joyga borib kelamiz, yur. Yur. Ketdik. Qoch. Boshliq, siz o'zingiz turib turing. Hozir kelamiz. Kel. Ketdik. Yur. Bitta joyga boramiz. Ketdik bo'lmasa. Bu yoqqa. Yurdim. Boshliq aytmayaptimi? Aytmayaptimi boshliq? Yo'q. Men senga xizmat qilaman. Yaxshi. Sen buni o'g'irlikka tush. Eshitdingmi? Sen unga xizmat qilayotgandek tutib tur. Meni Mayli. esa o'tkazib yubor. Yaxshi, Mayli. ketdik. To'xta. Hozir urib o'ldirib qo'yma. Do'stlar, короче, qanaqadir boshliqning yordamchisi menga xizmatkor bo'ldi. Ketdik. Yur. Boshliq! Agar kimdir eshitib qolsa seni, Boshliq! Eshikni och! Boshliq emassan. Siz boshliqsiz, jinni. Eshikni och! Ochdim. Bor yo'qol, ishdan haydadi. To'xta. Men ikkinchi etajga qanaqa chiqaman? Menga poxuy yo'qol. O'z dedi. O'z. Do'stlar, men chiqib ketyapman parkurdan. Yonyapman. Sen uyimda nima qilyapsan? O'zi ham o'ldim, bolalar, hech narsam yo'q endi menda. Boshlig'imga, meni boshlig'imga tegma. Mana qayta. Voy! Voy! Yaxshi. Tezroq kel, tezroq kel. Kimlarni kel. Mana kimi bor? Baloqa chiq. To'xta, O't men parkurdan. parkurdan o'tyapman. O'tma. Ay! Eshikni oching, chiq. Do'stlar, men taslim bo'lmayman. Yana bor. Nima? Birini o'ldirishyapti. Короче, Yo'qol uyimdan. Yo'qolmayman. Endi seni pulim yo'q, naxu. Pul bo'lmasang bo'lmasin. Tezroq chiq. Ya'ni tarildim. Mana men terildim. Xullas, men bolalar Tezroq uyimni portirim. Qarab tur. Do'stlar, ular so'kib gapirishi ham mumkin, ahamiyat bermaysizlar. Uyni portlasa nima qilasan? Mana eshigimni och. Bo'ldi, yur. Ketdik. To'xta, blok bor. Men blok g'amlab qo'yganman. Sen ko'p xizmat qilding menga, yaxshi. To'xta, hozir men o'lyapman-da. Ana harom nima qilyapti? Короче, do'stlar, oynani sindirdim. Man qil, hujum qil. Короче, hamma narsasini o'g'irlash kerak. O'g'irla, o'g'irla. Yaxshi. Yaxshi. Endi pizdezing chiqdi. Mana nima keting, uni beryapman. Eshikni ochib bermayman, naxuy. Ochmasang ochma. Tezroq qani. Aytmayman. Yaxshi. Ay, nimaga yana yonardim? Tezroq qanisan. Aytmayman. Yaxshi. Nimaga olyapsan? Olaman. Oy, do'stlar, boyib ketdim men. To'xta, meni ham qo'y. Sen chiq, ketdik, bo'ldi, biz suramiz, ketdik. Eshik, eshik, mana eshik, kirib eshikni och. Ketyapman. Och eshikni. Ha, manda kali tushundingmi? Och eshikni. Hozir meni Tamam, hamma kutam narsani- bor. Bo'ldi endi ketdik, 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 ketdik. Ketdik. Yur ketdik. Qoch. Ketdik bu tomonga, meni uyimga. Ketdik. Ketdik. Ketdik, kir, kir, kir. Boshlig'im ketdi. Kir, kir, kir. Sana manini. Bo'ldi, mashinada o'tiramiz endi biz. Короче, xullas do'stlar, video tugadi. Men boyni bankrot qildim va nihoyat endi ikkitamiz do'st bo'lib qoldik. Keyingi Mana videoda menda kutib bor turinglar ma'qul. bizni.